Ha, kelinmiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yangi mahallaga yurgandingizmi? Rahmat. Tanishdingizmi дом dagilar bilan? Yo'q, hali. O'zim sizga tanishtiraman, bera keling. Mana bu birinchi этаж. Bular дубайский. Dubayga ishlaydi, pul uzatadi, hech kim yashamaydi. Ikkinchi этаж esa ikkita xotini bor. Bu yashirinchi xotini shu yerga keltirib qo'ygan. Birinchi xotini qayerga yashaydi, biza bilmaymiz. Uchinchi этаж imiz hech qayerga ishlamaydi, lekin qayerdan boy beribdi buncha? Hech kim bilmaydi. Endi u yo'g'ini o'zingiz tushunavering. Halolmi, harommi, hech kim bilmaydi. To'rtinchi этаж bir isqirt, bu bir isqirt. Lekin u kuni to'y qildi, to'yga borsam. Yangamjo'jon, to'rtinchi этаж ingizda kim turishini bilasizmi? Ha, bilaman. Isqirt Nazira turadi-da. U kuni to'y qildi, lekin to'yini dahshat berdi-da. Yangamjo'jon, Nazira opa mani qaynonajonim bo'ladilar. Ha, Isqirt Nazirani kelinimisiz? Hali bir yil yashang, bilasiz qaynonangizni kimligini. Bilaman, sizni ham ko'chalaringizda shunaqa ig'vogar xotinlar bor. کنم نمیشه، خندان بودم همیشه.